Aziz Studio. Azaldan bor narsa meros degan nega? Azaldan bor narsa meros degan nega? Yig'ib yig'alaran topganimni maqtab ushbu kun pisobda borini atab so'nggi kun pisobda borini atab otadan bolaga qolsin deydilar otamni o'zini qayga qo'ydilar otajonimni yana qayga qo'ydilar boshimda qoldi alla aytdi ona boshimda qoldi otam chana ko'chadar ichra yo'qoldi onamning g'amalari o'rta yo'ldi onamning g'amalari o'rta yo'ldi Aziz Studio ayting otam nega xama ko'rmadingizmi otajonimni ko'rmadingizmi ko'rmadingizmi
solading bexabar saqling do'stlarga sadoqat dushmanga sabring yo'rola sultonday bir so'z bir gapling yo'rola sultonday bir so'z bir gapling otadan bolaga qolsin dedilar otamni o'zini qayga qo'ydilar otajonimni yana qayga qo'ydilar Musafir yurtlarni kezgim keladi Qizlarim ko'zimga yo'q surtgim keladi Qizlarim ko'zimga yo'q surtgim keladi Aytding otam nega xana ko'rmadingizmi Mening otajonimni ko'rmadingizmi Ko'rmadingizmi Uzoq safarlarga borib kelganlar Uzoq safarlarga borib kelganlar Mening otam yana ko'rmadingizmi Yevropani ko'rib kelganlar Aytding otam yana ko'rmadingizmi Mening otam yana ko'rmadingizmi Ko'rmadingizmi ko'rmadingizmi